bitta oila mazza qilib yashaydigan kvartiramizni bugun sizlarga video obzorini qilib beramiz bu uyimiz yunusobod tumani 15 beshinchi joylashgan orientirimiz petushok bahor restorani bo'yapti uyimiz 5 qavatli uyni 4 qavatida joylashgan uyimiz to'rt xona to'qson kvadrat metrdan iborat hozir men sizlarga kirib kiraverishimizdan boshlab uyimizni plaнировкаsini ko'rsatib o'taman bu yerda kirib kiraverish vxodnоy eshigimizda joylashgan hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek раздельный faqat koridor orqali kiriladi uyimiz chiroyli qilib ta'mirlangan devorlarimizga sifatli mоющий aboylar yopishtirilgan uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda санузел joylashgan sanузелlarim razdelni. mana shu koridorimizni o'zida 3 ta спальняяmiz joylashgan bu yoqda родительская спальняmiz joylashgan uyimizni встроенный mebel texnikalari qoladi qolgan mebel texnikalarimiz bo'lsa kelishilgan holda qoldiriladi uyimiz ko'rib turganinglardek yashash uchun tayyor uyimizni pol qismiga chiroyli qilib laminat санузел bo'lsa kafel ishlatilgan mana shu oynamizni orqa tomonida bo'lsa кладовкаmiz joylashgan bu кладовкаmiz taxminan bir yarimga bir yarim o'lchamda bu yoqda детская спальняmiz joylashgan uyimizni isitish uchun sifatli radiatorlar o'rnatilgan hamma xonalarimizda sifatli romlar va sifatli eshiklarni ko'rishinglar mumkin bu yoqda ham родительская спальняmiz joylashgan uyimizda gaz svet suv kанаlиzаtsiya inнтернет кабельный телевидение hamma sharoitlari bor hozir aytib o'tganimdek uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda sanuзел joylashgan сanuзелmiz раздельный sanuзелlarimizga sifatli sanuзел jihozlari va chiroyli qilib kafel ishlatilgan uyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda ham санузел joylashgan bu yerda bo'lsa zalimiz joylashgan uyimizni uchta xonasida konditsioner o'rnatilgan uchala konditsionerimiz ham qoladi bu yoqda oshxonamiz joylashgan mana shu oshxonamizni o'zida buyoq tomonda ovqat tayyorlab mana shu joyimizni o'zida bo'lsa televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilingan hozir aytib o'tganimdek uyimizni с mebellari ya'ni oshxona mebellari qoladi qolgan mebel texnikalarimiz bo'lsa kelishilgan holda qoldiriladi oshxonamizni gaz plitasi kir moshinasi va хоlodilник ham qoladi judayam fayzli xonadon hozir endi man sizlarga ko'chaga chiqib mahallamizni ham ko'rsatib o'taman uyimizni tashqarisidan ko'rinishi uyimizni atrofida maktab bog'cha supermarket hamma sharoitlari bor mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla tayyor yangi asfalt qilingan bu uyimiz katta ko'chaga ham yaqin joyda joylashgan bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi to'rt xonali kvartira qidirib yurgan do'stinglarga bu video yuborib qo'yinglar